Do'stlar, estrada xonandasi Kanizani biz Namanganga to'y xizmatiga taklif qilib ko'ramiz. Biz necha pulga kelib xizmat qilib berishar ekan. Birgalikda bog'lanib bilib qolamiz. Ketdik. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Opa biz taqildim, ming bor uzr. Kanizani nimalarimi, adminlarimi? Mana ishdaman. Opa, Namanganga to'y xizmatiga necha pulga kelishadi 1 soatga? Qayerga? Namanganga. Qayerga Namangan? Namangan shahar o'ziga. 2000 ga boradilar. 1 soatlik xizmat. Bada, bir ro'da. Dejurni imkoni yo'q-a? Yo'q, bor. Dejur bo'ladi, to'xtatib boradilar. To'yni boshidan oxirigacha o'tkazib berishga imkoni bor? Maksimum 3 soat, 3,5 soat. O'sha 3 soat. Da. Qanaqa bo'ladi xizmati? 4 mingga o'tkazadilar. O'tsa hamma rasxodlarni qiladi. Shu ichida. O'zlaringdan hamma rasxod. Da. Bo'ldi, tushunarli. Katta rahmat opa, sizga aloqaga chiqaman shu kunlarda. Xo'p, bo'ldi. Do'stlar, biz Kanizani ijodiga omad tilaymiz. Xalqimiz yaxshi kunida xizmat qilib charchamasin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi san'atkor kim bo'lishini xohlaysizlar, kommentariyaga yozib qoldirasizlar va videoga bittadan like bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Hurmat bilan Kamina Yashnarziyo sizlar bilan. Sog' bo'linglar.